motorni ham yoqqa olib ketgan nimasi. Passatga teplоизоляtsiya montajdagi qo'pol xatolik qanaqa oqibatlarga olib kelishini hozir uy egasi tomonidan menga yuborilgan videodan qisqacha tushuntirib o'taman. Birinchi xato, bu Passatga XPS yopishtirilgan ekan, markasini aytmayman, silliq yuzaga yopishtirilgan. XPS sillig'i tanlangan. Agar XPS qildingizmi, g'adir-budirligi bor edi, uni o'shani montaj qilish kerak edi. Ikkinchi qo'pol xato, bu yerda setkani yopishtirishdan oldin armirovka sloyi urish kerak edi. Keyin setkani bo'ktirish kerak edi. Boya gap, demak, silliq yuzaga setka bo'ktirilgan, keyin armirovka qilingan. Uchinchi qo'pol xato, bu yerda setkani ustidan dubl urilgan. Menimcha yana ham mustahkamroq Passat ishonch bo'lmagan. Bu yerda setkani ushachiga, silliq основаниyaga, o'shaning uchun setkani ustidan dubl urilgan. Mana shu stiklari ko'ryapsizlar, stiklari bor. Unda setkani ochyaptilar. Mana shu pena qo'yish kerak edi, yokida yana ham yaxshiroq baquvvatroq qilib yopishtirish kerak edi. Oynaning atroflariga setka qilinmagan. Maxsus 4 ta tarafidan setka qilish kerak edi. Hozir mana qo'llarini bunday bosyaptilar, bunaqa Passat bo'lmaydi bu. Shuning uchun pulga men achiyapman to'g'risi. Yana bitta qo'pol xato, setka bir-birini ustiga kiydirilmagan, naxloslarga amal qilinmagan. 10-15 sm bir-biriga kiydirib armirovka qilish kerak edi. Bu videoni ko'rganimdan keyin uy egalariga Passatni boshqa material bilan to'g'ri ketma-ketligiga amal qilgan holda montaj qilish kerakligini tavsiya qildim. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. Vaqtinglarni, asabiylarni, mablag'inglarni tejamoqchi bo'lsangiz, Tepla doktor jamoasiga murojaat qiling.